Vatanimiz tarixida muhim o'rin egallagan, yomg'ir chaqiradigan Yada toshi qo'llanilgan hamda bevosita Amir Temur tarjimai holining ajralmas qismi bo'lgan Loy jangi tarixiga yuzlanamiz. Bir tomondan Amir Husayn va Temur, ikkinchi tomondan Mo'g'ullar o'rtasidagi hal qiluvchi jang 1365-yil 22-may kuni erta tongda Chinoz va Toshkent oralig'idagi maydonda bo'lib o'tdi. Jangda Temur Mo'g'ullarning o'ng qanoti ustidan g'alaba qozonay deb turgan vaqtda Amir Husayn qat'iyatsizlik qilib vaqtida harakat ko'rsatmadi. Uni ustiga qattiq jala qo'yib yer balchiqqa aylandi. Otlar tizzasiga qadar loyga botib keta boshladi. Temur jangni davom ettirsa-da, lekin Husayn chekinishni lozim deb topdi. Tarixga bu jang Loy jangi nomi ostida kirdi. Jangdan oldin Amir Husayn asosiy e'tiborni qo'shin qanotlariga qaratadi. Shuningdek, kamonchilar jang taqdirini hal qilishi lozim edi. Ammo qattiq yomg'ir natijasida yoy iplarining bo'shab qolishi jang davomida kamonchilarning harakatiga to'sqinlik qiladi. Mazkur jangda Amir Temur Amir Husayn qo'shinining chap qanotiga boshchilik qiladi. Jangdan oldin Amir Husayn qo'shini son jihatdan ustun bo'lgan. Shu sababli Ilyos Xo'ja dushmanni zaiflashtirish uchun qadimgi turk-mo'g'ul rusumlari bo'yicha Yada, ya'ni yomg'ir chaqirish marosimini o'tkazadi. Natijada qattiq jala qo'yib, Mavara-un-Nahrlik otliqlar Loy maydonda harakatlana olmay qoladi. Qayta urinish behuda ekanligini anglab yetgan Amir Temur jang maydonini tark etib, qolgan askarlari bilan Samarqand tomonga qaytib ketib, so'ngra Keshga yo'l oldi. Bu paytda Mavara-un-Nahrning bosh amiri Husayn edi. Shu sababli Temur ham uning ko'rsatmasi bilan aksar hollarda Husaynning roziligi bilan ish tutishga majbur bo'lgan. Xo'sh, yana qanday janglar va urushlar tarixiga to'xtalishimizni xohlagan bo'lardingiz? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring.